Nərgiz, hazır məndən xafa bulmaya durgan. Keçirə, soycan. Ayıcan? Bugün ayıcan, ertəgə dədəcan, keyin ercan, şunaqa mı? Çoğru, bir ətə. Koramız mı mamını? Mən yıxarayım, okey. Bunu yüz, fuhlu olmasın, çıxıb. Qara, tağınını sevip qomagən. Mən işdən boşadım. Çünki məcbur boldum. Fakat sizdən iltimas. Sabablarını sonra mən kuruşkunca. Mən ki günümcə. Özünü yığıştırı vaqın düşün deyim mi? Nima deyapsiz? Bu maşinanı neç pulga olganimni bilasizmi? Nima sen olgan narximda sotaman deb o'ylaganmiding? Kirimcha cho'g'ilib, iltimos. Yarashinglar. Hop. Shartnomalarni va kelishuvlarni men bilan maslahatlashib, birga qilamiz. Bu video nima? Bitta nusxasini sizga. Ikkinchi nusxasini esa uydagilarga jo'natib qo'yaman. Xo'pmi? Toki men tirik ekanman, seni mana shu uydan qurtmaguncha qo'ymayman. Ahadni ikkinchi o'g'li ja sho'r chiqib qoldi. Hozircha mening o'yinimda. Bilmadim-ku ya, lekin bu aka-ukalarni bir-biriga teskari qilish qiyin. To'g'ri, lekin Doniyor ukasini juda ham qattiq yaxshi ko'radi. Uning uchun hamma narsaga tayyor. Lekin Jasurga pul bo'lsa bo'ldi. Borini sotib oladi. Doriga yaxshilab o'rganib olsa, keyin xohlagan kiyimga solaman. Tushunmadim. Qanaqa dori? Shu doridagi dorida. Kundan kunga bangiga aylanib boryapti. Shunaqa deng. Aka adashmasam, anu Madinani uyga siz olib keluvdingiz? Ha, siz tanishingizmi? Aniqrog'i, anu kuni senga bir qiz haqida gapirdim-u. O'shani dugonasi edi u. U ishlarga qarashib oradi deb chaqirtirgandim. Tushunarli. Lekin vaziyat bu tomonga o'zgarib ketadi deb o'ylamagandim. To'g'risini aytsam, u juda ham aqlli, yaxshi qiz. O'zi mehnat qilib, o'zini kunini o'zi ko'rib yuradi. Ha, tinchlikmi? Ne unga qiziqib qolding? Shunchaki. Dadam, qizni yaxshiroq bilgan, o'rgangan. Nikohsiz yurmanglar deyaptilar. Aytmoqchilarki, agar yaxshi qiz bo'lsa, shu bilan yashayver dedilar. Jasur, manimchachi, bir-ikki kunda oyim uni javobini bersalar kerak. Mayli, uni buni qo'ying. Men uni unutmoqchiman. To'g'risini aytsam, men kening bilan yarashmoqchiman. Nu, bir tarafdan to'g'ri qilasiz. Nafosat keningga o'xshagan topolmaysiz. Manam chet el ketmasimdan oldin bittasini yaxshi ko'rib qolgandim. Boshida bu menga oddiy bir munosabatdek tuyuldi. Men uni yaxshi ko'rib qolganimni tushunmagan ekanman. Ancha vaqt birga gaplashdik, yurdik. Keyin u homilador qoldi. Boshida o'yladim, u menga yolg'on gapirib, pul uchun tevamoqchi deb o'yladim. Qisqasi, shantaj qilmoqchi bo'ldi deb o'yladim. Lekin u rost gapirgan ekan. Chet el ketishim sababi ham shu edi. Ahmoqlik qilib qo'ydim. Yaxshi ish qilmabsan. Shoshma. Bolachi. Unga nima bo'ldi? Bolaning taqdiri nima bo'ldi? Manimcha bolani o'ldirib tashlagan.
O'shandan keyin qaytib u bilan umuman gaplashganim yo'q. Nomerlarimni almashtirdim. Yaxshiyamki, oilam haqida hech qanaqa ma'lumot bermaganman. Kimdir bolagi zo'r, kimdir esa taqdiri bunaqa. Jasur, senga bunaqa yurish yarashmaydi. Sayr kekishsan. Shuning uchun senga maslahatim, agar rosta unda ko'ning bo'lsa, uni qidirib top. Qidirdim aka, lekin topolmadim. Ha, mayli, qo'y, oling. Banda qolmadi. Bitta piva berib yuboringlar. Bo'ldi-da endi. Sal chehrangizni ochib o'tirsangiz-chi? Sen ahamiyat berma. Shunchaki ishlarni o'ylab xayolga cho'ng'ib qoldim. Yana nima ishlarni o'ylayapsiz? Bilasanmi? Biz boshlamoqchi bo'lgan biznes ancha katta biznes. Shunga sen bergan pullar va o'zim yig'ib qo'ygan pullar kamlik qilyapti. Lekin sherigimda yetarlicha pul bor. Hammasini 50-50 qilamiz deb kelishganmiz. Shuni bekor qilmanda. Avval pul topsam bo'larkan. A unda hozircha bekor qilib turing. Qo'lingizdagi bor pul bilan biznes boshlang. Yoki sherigingizga ayting, pul berib tursin. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Unda u keyin menga ishonmay qo'yishi mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat. Ha, rahmat. Keyinroq keling. Menimcha kredit chiqarsam kerak. Kredit? Qanaqa qilib? Rasmiy ishlaydigan joyingiz bo'lmasa, qanaqa qilib kredit olasiz? Bilmadim. Nimanidir zalogga qo'yish kerak-da. Amal, e'tibor qilma. Meni uni ko'rdingmi? Nimalar bor ekan? Ha, yaxshi narsalari ko'p ekan. Buni nima buyurtma qilamizmi? Mang, tanlab oling. Aka, yaxshi ham bu yoqqa chiqdi. Nari yoqda bosh og'rib ketdi. Siz bilan mino odamga o'xshab gaplasha olmadik. Hozir. Ofitsiant, bizga ikkita piva berib yuboring. Rahmat. Nima deysan? Boyagi gap chala qoldi. Kim edi u shunchalik kenayimdan sizni chalg'itgan? Undoq, rasmini ko'rsating, ko'ringlar. Shunchalik kenayimdan ustunmi? Qo'y, Jasur, yana shu mavzumi qo'ysang-chi. Keyin boshqa narsalar haqida gaplashaylik. Shunchaki o'sha payt chalg'ib qoldim. Bo'pti, ko'rsating, ko'ring. Ha. Hisobotlarni tayyorlash bo'yicha qiynalmayapsanmi? Ish o'z yo'liga. Bu yerda gapirmay bo'ldi. Bu yerda ish haqida gaplashmang. Dam olgani keldingmi? Bo'ldi. Ko'rsating bo'ling. Shunaqa bo'lib qoldi-da. Kening bilan ozgina talashib qolgan edik. O'zimni chalg'itish uchun shu bilan tanishib qoldim. Keyin nima keyin? Ha, haligi Madina bor-ku. Shuni dugonasi. Tushunmadim, ana Madinami? Ha. O'sha. Ular birga ishlashardi. U dadamga o'xshayman, menga qarang. Yoshligimda qiziqib qolman. Bilasiz odatimni. Ha. Mana. Thank you.
qorni ochmadimi? Yo'q. Yur, mana qorni ochdi, bu narsa yeb kelamiz. Hozir o'rtoqlarim kelish kerak. Uyda hech kim yo'q. Uyda hech kim yo'qmi? Uyda hech kim yo'q. Hozir o'rtoqlarim keladi. Kalit menda. Agar ketsam, bir pasta telefon qilib, hamma yoni ostin-ustun qilishadi. Tezroq kalit topki deb. Hech bo'lmasa suv icha qoling. Bo'pti. Hozir olib chiqib beraman. To'xta. Amanam kiraman, shoshma. Nima? O'rtoqlarim kelishadi, deyapman-ku sizga. Xo'p, suv ichaman, chiqaman. Bo'ldi. A ungacha kelmasa kerak. Kutib o'tirgandek. Ha, bo'pti, yuring. Ketdik. Bir kafega boruvdim. O'sha yerda ko'rib, yoqtirib qoldim. Surishtirsam, yaxshi qiz ekan. Bilasanmi? Eng qizig'i, u men xohlagan inson bo'lib chiqdi. Xarakteri ham, o'zini tutishi ham. Jasur? Ey! Jasur! Aka? Tinchlikmi? Buni bolasi ham bor deganmi deysiz? Humoyun uni bolasi-de. Yaxshi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ha. Keyin shu Madinada raqamini olib, tanishib qoldim-de. Shu bilan mana mayli, bera qol. Qo'y, nima aynayapti? Ko'p ichvordim shekilli. Yaxshimisan? Boraymi? Sen bilan? Man, hozir. Ha? Tinchlikmi? Jim bo'lib qolding. Oy, bolalarni sog'indim shekilli. Hayotim, ozgina sabr qilsang, biznesimni yo'lga qo'yib olay. Ana undan keyin bolalar bilan mazza qilib yashaymiz. Xo'p. Xo'p. Menda bir fikr bor. Xo'sh, nima fikr ekan? Uyimni zalogga qo'yib, pul olamiz. Shunda siz ham ishingizni boshlab olasiz. Nimalar deyapsan? Kerak emas. Bu xato fikr. Men senga uyni nazarda tutib aytmagandim buni. Nima? Nima qipti? Axir bitta oila bo'lsak. Hozir men sizga yordam beraman. Keyin ishlaringiz yaxshi bo'lib ketgandan keyin siz menga yordam berasiz. Biznesimizni kengaytiramiz. Yo. Bu narsaga qarshiman. Men buni qila olmayman. Axir aytyapman-ku. Vaqt soat kelganda siz ham menga yordam berasiz. Jonim. Jonim. A? Bugun vohliroq qaytasizmi ishdan? Albatta. Vohli qaytmasam bo'lmaydi-yu. Bugun restoranga boramizmi? Instagramga kontent qilmoqchi edim. Qarshi emasmisiz? Yo'q, nega qarshi bo'laman? Men o'zim sizni qilib beraman. Voy, muncha yaxshisiz. Naqadar yaxshisiz. Shunaqa. Mayli. Vaqtliroq keling, xo'pmi? Men bora qolay, bo'lmasa. Aytgancha, mashinam nimadir bo'lyapti-da. Bugun seni mashinangni haydab tursammikan degandim. Voy. Agar yo'q bo'lsa. Mayli. Men o'zimnikini ustaga berishim kerak hali. Mayli, bemalol. Bizda axir meniki seniki bormi? Bemalol. Rahmat. Faqat vaqtli keling. Albatta. Bunchalik tez rozi bo'ladi deb o'ylamagan ekanman. Mayli, bu mavzuni sal keyinroq gaplashaylik.
Hozir uyga borib mazza qilib kino ko'ramiz, ha? Nima deding? Yaxshi fikr. Zo'r fikr. Ketdikmi? Hozir. Shuni ichib olay, jonim. Qalay, bu joy yoqdimi? Ovqatlarini yaxshi qilishadi-da. Juda ham mazali. Lekin figurimni saqlab qolishim kerak. Semirib ketyapman. Amba. Kelib, akam bilan. Boshqa odam yo'qmidi? Xullas, Jasur. Nima bo'lgan taqdirda ham bu narsani akangga aytishing kerak. Shunda hozir. Humoy mening bolammi? Qanaqa qilib aytaman uni? Yo'q. O'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Shoshma. Madina Sitorani o'rtog'i. Nega turma uni oldin ko'rmaganman? Hamma yo'q ketyapti. Xullas, men o'ylab ko'rdim. Bir qarorga keldim. Xo'sh, nima qaror ekan? Kredit olish uchun uyni zalogga qo'yamiz. Faqat bir shartim bor. Nima shart ekan? Men qilayotgan hamma biznesni, ya'ni asoschilikni, boshqaruvni sani nomingga o'tkazamiz. Shunda sani ham, meni ham ko'nglimiz tinch bo'ladi. Nima? Hozir sen menga baribir ishonmaysan demoqchimisiz? Yo'q, gap unda emas. Shunchaki uy seni nomingda bo'lsa, qolaversa, biznes ochishni o'zing ham xohlab yurganding. Men senga bu ishlarni yurg'izib beraman, sen esa jaraq-jaraq pullarni olaverasan. To'g'risini aytsam, o'sha oxirgi aytgan gapingiz menga juda ham yoqdi. Unda kelishdikmi? Roziman. Nima qilsam ham doim sen uchun. Lekin bunaqa o'tirmaganimga ancha bo'ldi. Ancha bo'ldi. Sekin ehtiyot bo'ling. Mazza qildim. Bo'ldi aka, hamma qarayapti. Tinchlaning. Lekin... Bo'ldi. Lekin nafosatni... Xo'p. Yuring. Yaxshi ko'raman. Qani sekin? Mani mashinaga o'tirg'izib qo'y, men o'zim haydayman. Unaqasi ketmaydi. Men hozir taksi chaqiraman. Yaxshiman. Tushuning aka, hayda olmaysiz. Mashinani olib kel, o'zim haydayman. Bo'ldi. Xo'p, de. Aka hozir... Mashinamni oldiga olib bor. Yur. O'zim haydayman. O'zim haydayman. Haydamiz hozir, kayfingiz bor. Yo'q. To'xting. Yo'q, taksi chaqiring, taksi keting. O'zim haydayman. Aka, ichgansiz. Haydamizman buni. Sen ham ichgansan-ku. Men unchalik emasman, trezviman. Yuring bo'ldi. Xo'p, deng tomon. Ketdi. Hozir bor bir pas uxlasangiz, o'tib ketadi. O'tiring, sekin. O'tiring bo'ldi. Oyoq oling.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Bugunja bemalol o'tiribsiz? Ha, ishga bormaysizmi? Xabaringiz bor. Ukam chet eldan yaqinda keldi. Shuning uchun siz ham endi oilangiz uchun vaqt ajratadigan paytingiz kelib qoldi. Xullas. Gapning dallosi. Siz ishdan bo'shatildingiz. Tushunmadim. Siz hozir meni ishdan bo'shatmoqchimisiz? Ha, siz to'g'ri tushundingiz. Bundan Ahad akamning xabarlari bormi? Bahodir aka, bu yerda men rahbarman. Lekin o'rtada yaxshigina shartnoma bor. Shartnomada hamma, ya'ni ikki tomon ham halol ishlash kerak degan joylari bor. Va u hujjatga siz ham qo'l qo'ygansiz. Siz ustingizdan hamkorlarimizdan har doim shikoyat kelib tushyapti. Ular yetkazib berayotgan tovarlardan norozi. Ishchilar ham ularga sizni qilayotgan munosabatingiz ham yoqmayapti. Xullas, gap shu. Bahodir aka, sizga kattakon rahmat. Mayli, bo'lmasam men Ahad akam bilan maslahatlashib yuraman. Bemalol. Shu kunlarda juda ham charchab qolyapman. Biroz dam olsam ekan deyapman. Bilaman. Charchab qolgansiz. Lekin hali oldimizda ishimiz ko'p. Axir bitta yubitta naslingizni davom ettiruvchi o'g'lingiz bor. Shu bolani o'sha yer yutkir joydan chiqaraylik, keyin xohlaganingizcha dam olasiz. To'g'ri aytasan, onasi. Mayli. Ko'p emas. 2 kuncha dam olay. Ko'p emas, 1-2 kun, keyin ishga chiqib ketaman. Xudo xolasa, o'g'lingni ham chiqarib olamiz. Dam olishga balo bormi? Nima balo? Molda ichdimmi kecha? Uyga qandoq kelganimni ham eslamayman. Xoyna-xoy jasur olib kelgan bo'lsa kerak. Shuncha ham ichasanmi? Bilasanmi, shu paytgacha senga yomon muomalada bo'ldim. Meni kechir. Lekin bir narsani senga tushuntirishni xohlayman. Shu sababdan bu yerga chaqirdim. Xo'sh. Polat akam bilan salkam 2 yil sevishib yurdik. Lekin sen klinikaga kelishing bilan u kishi boshqa odamga aylanib qoldi. Men sen bilan faqat dugona bo'lib qolmoqchiman. Sendan iltimos. Shu klinikada ishdan ket. Bilasanmi, zamart qilsam.
sevgim uchun kurashasan. Afsuski, sandagi bu mardli manda yo'q. Sevgim uchun kurasha olmayman. Tushunmadim, sen ham Po'lat akamni? Yo'q. Nimalar deyapsan? Men o'zim oilam. Doniyor akam haqida aytmoqchiman. Mayli. E'tibor qilma, men roziman. Ertaga klinikadan ketaman. Qalay? Sendan iltimos. Faqat notur uchunmi, xo'p? Kechim notur uchunadigan joy yo'q. Hammasi joyida. Faqat bir shartim bor. Tinchlikmi? Qanaqa shart? Sen bilan qalin do'st bo'lib qolamiz. Mayli, kelishdik. Qaravorasmi? Nima isa? Bilmasam. Erkin aka, tura qoling endi, kechga qolasiz. Qayerga ham kechga qolardim. Boradigan joyimiz aniq-ku. Nonushta ham tayyor bo'lib qoldi. Narsa yeb qo'ydimmi? Kechadan beri ko'nglim aynidi. Erkin aka turdingizmi? Erkin aka? Hozir. Ko'tar, ko'tar. Алло. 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 О. Nima telefonni ko'tarmaysan? Jinnimisan? Kim bu? Soatga qara, nima san meni shunday ko'rdingmi? O, Ahmon, nima deyapsan? Bu menman, Jasurman, tanimadingmi? Men Jasurman, anundan kerak. Kim? Jasur? Jasur, Jasur. Ha. Jasur be? Siz qalaysiz? Katta xolini eriman, ha Jasurman. Bo'ldi. Anundan kerak, men nima tushunmaysan? Yo. Yo, mo'xmor tutyapti, bo'loqqa gapir. Bormi yo'mi? Ha, undanmi? Da, da, da. Undan. Qolmagan-da, Jasur. Ey, xaslashma. Men xaslashmayapman. Mayli, men qarab ko'raman, lekin haligi nima haligi? O'o, azgina qimmatroq kelyapti deb eshitdim-da. Ey, nima bo'lsa ham hal qil, bo'la qotis. Nech pul bo'lsa ham beraman, bo'l. Bo'l. Bo'ldi, qimmat tezroq bo'l. Men sizga manzil tashlab qo'yaman. Shu yerdan kelib olib ketasiz. Xo'p, bo'ldi. Yer tagidan bo'lsa ham topib menga aytgin. Telefon qo'rma. Nima bo'ldi, Jasur aka? Tinchlikmi? Maziz bo'lmayaptimi? Hammasi joyida. Suv olib keberaymi? Shart emas. Sanga gapim bor. Xo'sh. Mabodo biz tanish emasmizmi? Bo'pti, ko'rsata qo'y. Qizg'anma. Nima qilasan? Ko'rsat, nima bo'pti? Uf. Bitta yigiting bor ekan, u ko'rsata qo'y. Xos keladilar o'zlari, ko'rasan.
Rasmini ko'ring, nima qildi? Bo'pti. Mana hozir. Mana. Voy, men buni taniyman-ku. Ha, yo'g'i? Bizning institutimizga rasa ko'p keladi-ku. Ha, men oldimga kelgandir-da. Voy, ana keldilar. Bo'pti, o'rta jamiyat ketdi. Yaxshi etdi. Ha, mayli, rahmat. Qanaqa tanish? Nima endi sizga tushib qolyapmanmi? Necha kundan beri shu uyda oyiz iltimosi bilan yashayapman-ku. Endi sizga tushib qoldimi? Ma, unaqa demoqchi emasman. Sana adashmasam, Milliy universitetni ko'rdim. Bitta tanishim oldida. To'g'rimi? Yo'q, men u yerda o'qimaganman. To'xta. Jinnilikka solma o'zingni. Oling qo'lingizni. Unda Sitorani qayerdan tanisa? To'g'risini ayt menga. Qaysi Sitorani? Aka, hammasini aytib berdi. Men aldashga urinma. Tushundingmi? Unda borib akangizdan so'ring. Men tanimayman hech qanaqa Sitorani. Menga to'g'risini ayt. Agar ertak bilib qolayotgan bo'lsam, mendan yaxshilik kutma, shundaymi? Tushuntirdim-a? Men u bilan faqat bir paytli sinfdosh bo'lganman. Ancha vaqtdan keyin yonimga ishlashga keldi. O'shanda Doniyor aka bilan ham tanishib qolganman. Qizaloq, agar aldayotgan bo'lsang, tiriklayin. Osama, tushundingmi? Tushundingmi? Ko'ramiz hali. O'zingni o'zing osvormasang bo'ldi. Ahmoq. Mayin qara onasi? Men hech kim so'rab kelmadim. Yo'q. Kimdir so'rab kelish kerakmi-da? Ha, mayli bo'pti. E'tibor qilma. Dadasi to'xting. O'zi nima ish qilib yuribsiz siz? Nima ish qilman? Kecha siz yotgan xonaga kirdim. Xo'sh. Bir dunyo pul bilan qanaqadir kichkina paketchalar yotibdi. Nimaga narsalarimni tegasan? Nima, men endi yaxshi pul topganim senga yoqmayaptimi? Bir qarasa, pul yo'q deysan, bir qarasa, pulis ko'payib ketdi, nima bo'lyapti deysan? Nima xohlaysan o'zi? Hech narsa xohlamayman. Shunchaki sizdan xavotir olyapman, dadasi. Xavotir olmagin. Yaqinda bu uydan chiqib ketamiz, zo'r uyga ko'chib ketamiz. Bo'ldi. Meni kutib turishibdi. Bo'pti, choy poyini ham kerak emas, zahar qilding hammasi. Singlim, yana bir bor tabriklayman. Rahmat. Bu yog'iga endi o'zingizni asrashingiz kerak. Xo'p. Homilangiz 3 haftalik. Rivojlanishi ko'z tegmasdan yaxshi. Hozir hammasini sizga bafurja yozib beraman, singlim. Lekin ketishda registraturada qizlar bor, o'shalardan olasiz, xo'p? Rasmga olsa bo'ladi? Albatta bo'ladi. Oling, rahmat. Ketib tursa bo'ladi? Bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p, rahmat. To'liq o'qisangiz bo'ldi qizlarga. Xo'p, sog' bo'ling. Erkin aka, yaxshimisiz? Qayerdasiz? Tinchlikmi, ko'chada edim. Bugun uyga vaqtliroq kelishga harakat qilasizmi? Gaplashib olmoqchi edim. Menga tinchlikmi? Yaxshimisiz? Tinchlik, uyga kelganingizdan keyin aytaman, ish masalasi. Yaxshi, xo'p. Xo'p. Mumkin, aka? Ha. Ke. Hormaydi.
Kecha rosa ko'payib ketdi-yu. Mani uyga sen olib bordingmi? Aka. Aka. Uxlab qoldingizmi? Qayda? Aha, hozir. Hozir. Bora! Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yo'q. Anaqa. Tinchlik, tinchlik. Odam odam urvormadingmi ishqilib? Kuchi bo'lsa kerak. O'zingiz qo'yarda qo'ymay. Ketvordingiz mashinaga o'tirib. Rulga o'tirmaysizmi? Yo, yo deb surdingiz. Rosa ko'payib ketibdi-da. Axir men sizga aytdim, ko'p ichmaysizmi? Ichavordingiz. Senga aytgandim-ku, qarorim qat'iy deb. U fleshkani ichida juda ham muhim hujjatlar bor. Agar siz mana shunaqa cho'zilib yuraversangiz, o'g'lingizni qamoqdan chiqarishga harakat qilmasangiz? Men ota bo'lamanmi? Homilani hatto o'lchamlarini ham o'lchadik. Mana 1.5 santimetr 8 haftaga to'g'ri kelyapti. Bu 2 oylik. Yana bir odam bor. Kim? Qaynonam. Bugunoq aytishim kerak.